prezidentlikka nomzodlarning qilayotgan tashviqot ishlari qay darajada samara beryapti? Bugun shu xususda. Prezidentlikka nomzodlar bilasizmi? Shavkat Mirziyoyev, keyin Alisher Qodirov. Boshqasini bilmayman. O'zimiz Islom o'zgachasi. Shavkat Mirziyoyev prezidentimiz. Yo'q, qolganlarni bilmas ekan. Muxtabar Borisova, Shavkat Mirziyoyev, keyin uchtadi. Yo'q, oxirgacha bilmayman. Alisher Qodirov, Shavkat Mirziyoyevni taniyman. Qolganlarni o'zimizni prezidentni taniyman. Shavkat Miromonovni. Вот, boshqalarni lekin tanimayman. To'g'risi hali nima bo'lgani yo'q. Tanishtiruv to'g'risi men ko'rganim yo'q, eshitganim yo'q hali. Hatto Alisher ekanini bilaman, Shavkat Miromonovni bilaman. Yana 2 3 ta kandidat bor. Ularning ismlarini to'liq bilmayman. 5 tasini bilaman. O'zimizda amaldagi prezident Mirziyoyev bor. Alisher Qodirov bor. Vasitov bor. Yana 2 tasi bor. Mirziyoyevdan boshqasini tanimayman. O'zlari zo'rlar-ku, yaxshilar. Yana kimlar bor? Yana ana aka bor edi bitta. Otlari kim edi? Hali kuni o'qidim. Alisher Qodirov ham yaxshilar. Lekin dodadan yaxshisi yo'q. Mana Sergelida uy joylar bor. Zori biz ham xudo xolsa uy joyga harakat qilyapmiz. Bolalarni uylantirish kerak. Zori anaqa uy joy olsa. Voy. Bittasi ana kishi bor edi otlari. Yana bitta ayol borlar. Bo'ldi, familiyalari esimdan chiqqan. Hammasini ham yaxshi bilmayman. Liberal Demokratik partiyadan Shavkat Mirziyoyev. Xo'p. Keyin Alisher Qodirov, Maqsuda Vorisova. Xo'p, yana ikkitasi ismi yodimdan ko'tariladi. Assalomu alaykum, kim ekan? Bilaman. Alisher Qodirovni bilaman. Prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevni bilaman. Keyin Vorisova ayol kandidat. Shularni bilaman. Prezidentlikka nomzodlarni bilasizmi? Vorisovani bilaman, Shavkat Miromonovichni bilaman. Hozircha shu bilmayman. Prezidentlikka nomzodlarni bilasizmi? Bilmadim. Rahmat. 5 kishi, prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev, Alisher Qodirov, keyin qolgan ismda yo'q. Mirziyoyev, Alisher Qodirov, keyin yana bitta opa, keyin ular ismlarini bilmayman, to'g'risi. Yo'q, qolganlarni ham bilmayman. Mayli, Jasur to'xta. Prezidentlikka nomzodlar bilasizmi? Ha? Hammasining ismi yo'q. Shavkat Mirziyoyev, Liberal Demokratik partiyadan. Alisher Qodirov, Milliy tiklanish. Ayol kishi bor edi bitta. Maqsuda opa i yana bitta Adolat Sotsial Demokratik partiyasidan. Assalomu alaykum. Prezidentlikka nomzodlar bilasizmi? Shavkat Mirziyoyev. U qo'yganlarni bilmadim. Ha, hammasi emas ekan. Kimlar? Ha, birinchi nom Shavkat Mirziyoyev, Alisher Qodirov. Boshqa vazirlardan Bahromjon. Yo'q, boshqalarini bilmayman lekin. Prezidentlikka nomzod bilaman. Shavkat Mirziyoyev, Maqsuda Vorisova, Akmal Qodirov. Bittasi esimdan chiqib qoldi. Shu hozirda amalda prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev. To'liq ma'lumotga ega bo'lib chiqqan, uzrda. Savol bersam maylimi? Yo'q, rahmat. Nomzodlar shu saylovga borganda saylaymiz. Bilaman. Ayta olasiz. Shavkat Mirziyoyev. Shunga ovoz bermoqchi bizlar. Qolganlarchi? Ulari xotirada yo'q. Ну, я только знаю женщину одна и наш президент Мирзиев. Hozir prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevich. Qolganlarni endi o'rganib chiqaman. Shavkat Miromonovich Mirziyoyev. Keyin Vorisova. Keyin bir olimimiz borlar. Abduhalim. Abduhalimov. Voy, shpitta hayajonlanganda esda chiqmayapti. Yo'q. Shavkat akani bilaman. Bitta shular bilan. Thank you.